Bugun buvimnikiga kelsam, bir qo'lingdan ovqat yeyiluvchi 2 hafta bo'lib yemaganimizga deyishdi. Keyin shartta qozon yoqib, yog' solib, guruch solib, aralashtirib qovurishni boshladim. Yaxshilab qovurib, keyin tuz, kristalchik soldimda. Aralashtirib, suv solib, dimlab qo'ydim. Guruch pishguncha tovuq filetini oldim-da, kubik qilib to'g'rashni boshladim. Ularni to'g'ri bo'lib, shartta bitta idishga solib, ustidan soya soldim. 2 qoshiq soldim, lekin menga sal kamroqlik qildi. Men yana bitta qoshiq qo'shib yubordim. Chesnochniy priprava, universalniy priprava soldim. Yaxshilab aralashtirib, olib qo'yamiz bir chekkaga. Piyozni ham kubik qilib to'g'radim, 1,5 ta piyoz ketdi menga. Keyin sabzini, bitta o'rtancha sabzini maydaroq qilib to'g'raysizlar, kubik qilib, chunki yaxshilab pishishi kerak. Bo'lmasam qitir bo'lib qoladi. Keyin bolgarskini ham sarig'i bilan yashili bor ekan, bularni ham kichkina bo'lmagan, normalni ham yuvib ketmaydigan qilib to'rtburchak qilib to'g'ri olasizlar bularni. Keyin to'g'rayotgan paytim shartta bu bilan olib kelib, ishqilib yaxshi chiqqanmikin bu ovqatingni nima ovqat qilib beryapsan o'zi bizga deyishdi. Hozir to'xtab turinglar, yesanglar qilib, keyin safarga yana so'raysizlar dedim. Yashil bolgarskilarimni to'g'rishda davom etib, tovaga yog' soldim. Keyin mana filelarim bor edi, marinad qilib qo'ydim. Shu marinadli filelarimni hammasini yaxshilab baland olovda qovurib oldim, qizargunicha. Keyin bu tovuqlarni boshqa idishga olib qo'yasizlar. Mana shu qizartirilgan yog'ida piyozni qovurib olasizlar. Piyozni qovurgandan keyin sabzini solib, yaxshilab qizarguncha piyozingni qovurib olasizlar. Keyin tovuq solasizlar. Tovuq solgandan keyin shu bolgarskilarni hammasini solib, yaxshilab aralashtirasizlar. Agar tuzi past bo'lsa, ozgina tuz solarasizlar. Nimada normaldan keyin chesnokni mana shu maydalab solasizlar. Jo'xori solarasizlar. Jo'xorisiz bo'lmaydi. Jo'xori bilan bolgarskiy вообще so'z chiqadi. O'sha dimlanib pishgan guruch solib, yaxshilab aralashtirasizlar. Agar soyasi ozgina kamroq bo'ladigan bo'lsa, masalan, mana norma. Agar kamroq bo'ladigan bo'lsa, yana ozgina soya yuborsangiz ham bo'ladi. Mana shunaqa вообще вкусный рисовый